Toshkentda Rossiya ketadigan avtobuslarimizni yo'lga qo'yildi. 14 may 2024 yil. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Narxlarimiz shu kecha kunduzda masalan, Moskva ketmoqchi bo'lsalar 860 ming, Sankt-Peterburg 1 million, Yekaterinburg, Chelyabinsk, Novosibirsk 760 mingdan, Ufa, Kazanla 860 ming, Krasnodar, Volgograd, Saratov, Rostov-na-Dono 960 mingdan. Ekrandagi raqamlar telefon qilib joy bron qilaveramiz. Mana avtobusimiz chiqib ketyapti. Mana muammo yo'q. Xudo xolasa. Avtobusimiz ketdi mana. Get that on the left seat.